Diqqat tezkor xabar. Xorijda ishlayotgan barcha fuqarolar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam beriladi. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostida bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat tezkor xush xabar. Prezident farmoniga muvofiq xorijda ishlayotgan fuqarolar va ularning oila a'zolariga moddiy yordam beriladi. Boquvchisi xorijga mehnat migratsiyasiga chiqib ketgan va İctimai Ximoya Yagona Restri axborot tizimida ro'yxatda bo'lgan oilalarga bazaviy hisoblash miqdorining 2 baravari, ya'ni 600 ming so'm miqdorida bir martalik moddiy yordam ko'rsatiladi. Ushbu shoshilinch tezkor xushxabar keng tarqalishi uchun video ostida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang.